san'at yo'li qanchalik mashaqqatli bo'lsa-da, haqiqiy fidoi insongina bu yo'lda o'zini ayamasdan ijod qila oladi. Farzandlariga, qolaversa ko'plab shogirdlariga, minglab muxlislariga mehribon ona, shoirnamo ustoz, O'zbekiston Respublikasi xalq artisti Mehribekjonova bilan o'ylarim ko'rsatuvida ularning esdaliklari hamda xotiralariga siz biz bugun birgalikda guvoh bo'lamiz. Xalqimiz qalbida o'z ijrolari bilan chuqur joy egallagan ijodkor O'zbekiston xalq artisti Mehribekjonova. So'lim vodiyining Namangan viloyati Pop shahrida tavallud topgan. Yoshligidan ustoz aktrisalarga havas qilib, san'at oliygohining musiqali drama yo'nalishida tahsil oldi. Buning yana bir sababi Mehribekjonova qo'shiq kuylashga ham qiziqardi va ovoz imkoniyatlari bunga to'la javob berar edi. Oliygohdan so'ng musiqali teatrda o'z faoliyatini boshladi. Aktrisa baxtini san'atdan topgan. U Muqimiy nomidagi O'zbekiston Davlat musiqali teatrining mahoratli aktyori Aleksandr Bekjonov bilan umr yo'lini bog'lagan. Ularning ikki farzandi bor va har ikkisi ham san'atning turli yo'nalishlarida ijod qiladi. Mehnatdan aslo tolmaydigan qahramonimiz hayotda qo'li ochiq do'st, namunali rafiqa va mehribon ona. O'ziga kamtarinlik, biroz shapanilik, samimiylikni hamroh etgan aktrisa bugungi kunda ham qizg'in ijod jarayonida. Zilolaxon bilasizmi? Bolalik bir beg'ubor dunyoda bir. Maktabimizda radiouzilimiz bo'lardi. O'sha radiouzilda qo'shiqlar aytib, dugonalarim chiqsa, men ham havas qilardim. Men ham o'sha radiouzildan o'sha yulduzcham, yulduzcham, hoy kapalak, kapalak degan qo'shiqlarni aytib, sekin astalik bilan o'sha maktabda tanila boshlaganman. Juda yaxshi ko'rardim qo'shiq aytishni. Ashula darsi bo'lsa, meni joni dilim edi. Rasm darsi bo'lsa, fizkultura, matematikalardan qiynalardim, lekin baribir yaxshi ko'rardim. Maktabda maqtanish emasdi, lekin a'lo baholarga o'qiganman. Umumiy fanlardan ham yaxshi o'qiganman, to'garakka ham shu bilan birgalikda albatta vaqt topganman. Bilasiz, men Namanganni Pop tumanidanman, Popni Popi qizlaridanman. Shuning uchun o'sha Pop tumanidagi Lunacharskiy nomli birinchi o'rta maktabda o'qiganman 4-sinfligimgacha. Nazaralini yozib nomli 40-chi maktabda 5-sinfligimdan o'qishda davom etganman. Esimda bor, o'sha 7-sinfligimda maktabda o'qib yurgan paytimizda bizning maktabimizga Xudo rahmat qilsin, meni ustozim O'zbekiston xalq artisti Farog'atxon Rahmatova borganlar. Oldinlari bilarmi deysiz, shu viloyatlarga taniqli ustoz san'atkorlarimiz haligi iste'dodli, talantli yoshlarni ko'rishga, tanlab kelishga borishardi. Ha, o'shalarni bir hokimiyatda ishlaydigan bir opamiz bo'lardilar. Ayajon shu yuring, shu 40-chi maktabda bir Mehrijon degan qizimiz bor. Shu juda yaxshi qo'shiq aytadi. Shuni ovozini bir eshiting, balkim shogird qilib olarsiz deb shularni maktabimizga olib kelganlar ustozimizni. Kelib, keyin qo'shiq aytib berganman. Sahnaga chiqib qaltirab, hayajonlanib, keyin yonlariga chaqirib, qandaydir ma'qul bo'ldimmi? Savol-javob qilganlar, nasihatlarini aytganlar. Senga hech kim to'sqinchilik qilmaydimi? San'at yo'liga kirsang. Mana Toshkentda artistlarni tayyorlaydigan o'qish bor. Shunga borib o'qsang, balkim peshanangda bo'lsa, mana bizda teatrimizga kelasan shogirdim bo'lib, mana davomchim bo'lib deganlar. Niyat qilib, duolar qilib menga o'sha yerda nasihatlar qilganlar, qarang, yaxshi niyat baribir yaxshi ekanda. O'sha ayajonim niyatlari bilan o'zimni ichimdagi qo'zg'alon qilgan o'sha san'atga bo'lgan mehrim, nimam, qiziqishim shu Toshkentga yetaklab kelgan. O'shanda ayajonim menga nasihat qilganlar, yaxshigina qo'ng'iroq deb ovozing bor ekan qizim. Achchiq yemagin, sho'r yemagin, sovuq nimalardan ehtiyot bo'lgin. Semirib ketmagin deganlar, qarang, o'shanda ham hamma tomonlama meni sinchiklab nasihatlarni berganlarda. Qarang, shu ustozimni o'g'itlari bilan, nasihatlari bilan, duoyu niyatlari bilan men Toshkentga kelib qoldim. 1979-yil
10 sınıfını a'lo baholarga bitirib, Toshkentdagi shu hozir mana madaniyat san'at instituti musiqali drama fakultetiga dokumentlarimni, hujjatlarimni topshirganman. Qarang, baxtim ochilib, omadim kelib shu yili kirib ketganman. Uydagilar qanaqa munosabatda bo'lishgan? Uydagilar hech kim qarshilik qilmagan. Chunki men maktabda haligi har bir ota-onalar yig'ilishi bo'ladimi, qushlar bayrami bo'ladimi, svetofor musobaqasi bo'ladimi, balli qizlar bo'ladimi, qanday tadbir bo'lishdan qat'iy nazar, o'sha tadbirda Mehri Hojimatova bor edi. Qizli familiyam Hojimatova bo'lganda. Men ustozlarimga minnatdorchilik bildiraman. Mana o'sha san'at chamaniga kirishimda birinchi fundament deymiz-ku, o'sha tetapoya bo'lib qo'shiqlar aytib, ansamblda to'garakda qatnashib maktabda menga tahsil bergan, san'at sirlarini o'rgatgan Xudo rahmat qilsin Zokirjon Sayidov ustozim, Olimjon Hojimatov ustozim. Mana shu ustozlarimdan, umuman hamma ustozlarimdan minnatdorman. Meni Toshkentga endi odam olib kela olmaganlar, dadamlar endi ular insult bo'lgandilar. Men siqilib qolganmanda ozgina. Maktabni bitirganimda bilasiz, bizda institutimiz vahliroq boshlanadi. Chunki vahliroq boshlanishining sababi agar o'tolmay qolgan talaba bo'lsa, boshqa institutga harakat qilsin, ulgursin deb. Keyin men siqilib yig'laganman, meni kim olib boradi? Men Toshkentni bilmasam, yosh bo'lsam deb. Keyin Mumijon tog'am rahmatli, men olib boraman seni, qizim deganlar. O'qishlarga kirib ketsa ham bo'ldi deb olib kelganlar. Keyin o'sha 79-yil institutga kelganimda, qarang, meni omadliligim, baxtliligim har doim yaxshi insonlarga yo'liqqanmanda. Shunday Farog'at rahmat va ayamizni qidirib Muqimiy teatrga kelganmizda, kelsak o'sha hozirgi teatrimizda kichkina eshikchasi bor, aktyorlar kiradigan. O'sha yerdan ichkariga kirolmasdan so'raymiz, kimdir chiqsa desak, shunday ichkaridan shunday viqorli, salobatli bir haligi ro'molchalarini qoqib-qoqib taxlab, ne ko'z bilan ko'raylikki, O'zbekiston xalq artisti Razzaq Hamrayev domla chiqib kelyaptilar, ustoz san'atkor. Men shunday hayajonlanib ketdim, tog'imga aytdim: "Tog'ajon, tog'ajon, Razzaq Hamrayev chiqib kelyaptilar." Tog'am juda shaddod edilar, juda nima deydi, "Assalomu alaykum" deb borib ko'rishdilarda, qo'llarini siqib ko'rishib, "Assalomu alaykum" deb uyalib tursam, menga ham qo'llarini uzatdilar. Men ham so'rashdim. Xuddi bir Xizr buvani qo'lini ushlagan deb bir g'alati bo'ldimda, keyin tog'am gap boshladilar: "Biz Farog'at ayamizni qidirib kelgandik." Iya, Farog'at aya, ha, ular Surxondaryoga gastrolga ketdilar. Keyin ko'p gapni ko'paytirmadikda, shu nima, teatr va rassomlik institutiga shu qizimni olib kelyapman dedilar. Bizga o'sha san'at yo'lini, teatr anaqa rassomlik san'ati shu o'qish yo'lini ko'rsatib yuborganlar. Qarang, o'qishlarga kirib keting qizim. Oddiygina, hali ko'zimda qizilmaydi gulchalari bor chit ko'ylaklarni kiyib kelganman. Boshimda festival ro'mollar, oyog'imda qizil basanochkam patsvet qilib. Qarang, yoshgina qizman. Keyin ikkalamiz ketdik xursand bo'lib. Yo'lni ko'rsatib yubordilar. Institutni topib bordik, hujjatlarni topshirdik. O'sha kuni hamma narsa hal bo'ldi. Yotoqxonalar, nimalar. Men bilan birga topshirgan o'sha abituriyentlar bilan birgalikda tanishib, biz konsultatsiyalar, tayyorgarliklar boshlandi. Tog'am meni tashlab ketdilar, mana o'rtoqlaring bilan birgalikda deb ishonch bildirib, duo qilib ketdilar. Albatta, duoda gap katta, niyatda gap katta. O'sha yili baxtim bor ekan, institutga kirib ketdim. Yana bir baxtim meni o'sha taniqli, suyukli, xalqimiz sevgan san'atkor, O'zbekiston xalq artisti ustozim Baxtiyor Ixtiyorov hamda O'zbekiston xalq artisti Alloh rahmat qilsin Husan Sharipov kurslariga men o'qishga qabul qilindim. Musiqali drama fakultetiga birinchi kurs talabasi bo'ldim.
Mehribon, hozirgi kunda bilaman, Muqimiy nomidagi O'zbekiston musiqali teatrida faoliyat yuritasiz va ayting-chi, mana shu teatrga kirib kelishingiz qanday bo'lgan? Ustozlar ko'maklashganmi? Umuman, mana shu teatrda ilk qadamingizga sababchilardan kim bo'lgan? Zilola ham bilasim, yuqorida aytdim, men juda ham omadli, baxtliman deb. Ayrim aktyorlar, aktrisalar teatrga birinchi qadamini epizodik rollar bilan boshlaydi. Yoki bo'lmasa, ikkinchi qahramon, yoki bo'lmasa, ommaviy sahnalardan sekin-astalik bilan boshlaydi. Menga shunday Allohim nasib qilganki, katta qadam tashlab, o'sha bosh qahramon Layla roli bilan boshladim. Rostdan. Bu ham meni omadim, baxtim. Bu peshonaga yozilgani. Umuman teatrga qanday kelgansiz? Teatrga o'sha o'qishga kirganimdan keyin san'at sirlarini ustozlarimizdan o'rganib, o'sha yili maqom kafedrasi ochilgan biz kelganimizda an'anaviy ijrochilik, o'sha domlalarimdan maqom sirlarini o'rganganman. Sulaymon Taxalov, Komina Ismoilova va Ishoq Katayev juda katta-katta darg'a san'atkor ustozlarimizdan men san'at sirlarini o'rganganman. Vokaldan Oyna Sulaymonovna, Asad Vahobov domlalarimizdan. Undan keyin mana Layli Majnunga navbat kelganda ustozim Layli Majnun spektaklini olganlarda Layla rolini menga ishonib qanday yaxshi. Qarangki, 3-chi kurs talabasi paytimda men katta sahnaga shu O'zbekiston davlat Muqimiy nomidagi musiqali teatrga kirib keldim. Men shu ustozim Baxtiyor Ixtiyorov olib kelganlar meni. Ana endi u paytdagi hayajonim, u paytdagi mendagi bo'lgan o'sha nima deydi, yaxshi tomonlama qo'rquvlar, hayajonlar, teatrdagi ustozlarning salobati, Hamza Umarov, Farog'at Rahmat va Omina Fayoz va Mahmudjon G'ofurov, E'tibor Jalilova. Oho, bularni sanasam, Surat Pulatov, Naima Pulatova, Maryam Ixtiyorova. Endi bilasizmi? Institutda olgan san'at saboqlaringiz, o'sha nimalaringiz, o'qish jarayonlari. U bir dunyo bo'lar ekan. Lekin katta teatr sahnasiga katta qozonga kelib qaynashingiz. Bu yerdagi hayot, bu yerdagi ijod, bu yerdagi dunyo umuman boshqacha bo'lar ekan. Men boshqa bir sayyoraga chiqib qolgandek, bir go'zal sayyoraga chiqib qolgandek. Shunaqa teatrda ohangra bosi meni o'ziga jalb qilib, teatr meni qabul qilgan. O'sha konsertmeyster bilan ariyalarni o'rganayotganimizda ham o'sha sabr bilan, chidam bilan ular qanaqa aytyapti, qanday nima nafas olyapti, so'zlarini qanday birro-bir hammasiga e'tibor qilganman, bilasizmi? Hammasiga e'tibor qilganman. Hozir o'ylab qarasam, mehnatdan qochmagan ekanman, Zilolaxon. Mehnatdan qochmaganligim uchun mana shunday obro'larga ega bo'lib o'tiribman deb quvonaman. Salomat bo'ling. Qolaversa, mana endi samarasini ko'rib, elimiz ardog'idagi ustoz, san'atkor, O'zbekiston xalq artisti, o'zbegimni erkatoyi bo'lib Mehribekjon va bo'lib yuribsiz. Xudoga shukr. Shu mehnatingizning samarasi, to'g'rimi? Mana mevasi shu bo'lsa kerak. Xudoga shukr. Ustoz, albatta quvonch yoshlarini ko'zingizda ko'ryapman. Keling, shu fursatdan foydalanib, agar sizga malol kelmasa, albatta yodingizda bo'lsa, sizni qiynab qo'ymasam, Laylini ariyasidan qisman bo'lsa-da ozgina aytib bering, negadir hozir eshitgim kelib qoldi, agar mumkin bo'lsa. Mayli. Xohlagan joyingizdan. Xo'p. Laylini shunaqa chiroyli ariyalari, shunaqa chiroyli o'zi katta shunaqa klassik spektakllarimizda, katta spektakllarimizda o'sha bosh qahramonni zimmasida aytishi kerak bo'lgan, kuylashi kerak bo'lgan bir 12-ta, 14-ta ariya duetlari bo'ladi. Juda katta mas'uliyat bo'lganda, o'sha bosh qahramon Majnunda, bosh qahramon Laylida. Men gapni uzoqqa cho'zmayman. Men ularga jonimni berganman, shunday yaxshi ko'rganman, shunday
qani edi o'sha paytlarim qaytib kelsa. Afsus. Manam ki oshig'i ilmu fazilati qaysamay yavray. Sotilmagayman ota-ona rizosi uchun saodatim tilagim qays budur umid maramay yavray Salam, salam şu aziz Kaş kekim hayal demem Ay, ay, ay Yevay, ay Salam شو عزیز قاش ککیم حیال دمم شنی فقط شنی در من بودر کنگل دگی کامه یاوری فقط فقط شنی در من بودر کنگل دگی کامه یاوری یاشین یاشلیگلارم ایسکه ساقی دیزده Faqat shuni derman, faqat shuni derman dedingiz. Keling, navbatdagi savolimni aynan shunga bog'lamoqchiman. Ustoz san'atkorimiz Aleksandr Bekjonov. Nafaqat meni, balki bizni kuzatib turgan hozir minglab muxlislaringizni, tomoshabinlarimizni mana shu savol qiziqtirayotgan bo'lsa, ajab emas. Aynan Aleksandr Bekjonov bilan tanishuvingiz haqida qani bir sirlashib o'tingchi. Albatta, albatta. Endi sahnada o'ynagan Majnun لیکن من حیات دیگه مجنونم البته الکساندر کیس هست کیس بس بلاستم خسک قلب ایت کنم ده کلم بول بیان لرده رول اوینا بیرب ترگم من این استلاف ختیالی بود ولی توی صحنه سن تیالش کن کلستاش لر بلن یکیت لقز لر آن اوشنده من تو سطن ایشی ناچ کرب قاگم من ده وای کلین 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 دب منوار بابای ودیگم بس ده من هم یورتم سه کیس بلن برگ او خیگن من وای جیده وقت داد کل دیز کریپ کال دیدی کلن قلب منی اون لرگو ترس پوش کن کارین اولر کیو رول ده من کلن رول ده ده یالب یالب یه دو سامان خولم نه یه تلاب کرد اترس مالی آوردم بیرون اتردم یالب یالب قیچ و همه بیتاس آما بیتاس خالا بیتاس خدا بیتاس قاینان آشناک کاری الله بر پاریشتلر آمین دیگه نکم بس کین من چک کتدم هر لش من اولانی یهش بلمیم من تانمیم من اونچه، لیکن این شتم از کیشکی نیست. همه بر بر نبیله. سلام لاس ویت کی تو راردی؟ کین خاول ده، سکین سکین بر کس قرش لب بوده، ایلرلیگ بوده، هاکیلن هاکیو دو خازل لامز گپ لب بوده، سلام لاس لب بوده. آن شو رول ده وینا کلین کیو بولب، کلامس خیاطه کلین کیو بکتیک، کلین کیو بکتیک. توی لرموزم اجازه بگم خرید 85 چیل توی مز بگم خسق قلب گپر بیره من شه گازیت لرده جورنال لردهام اینترویو لرده صحبت کلش کنده اولش تا جای ده کلین کویله کیگم من چه مرده نمگه بو نمگه بگم من تاش کنده بس نیکاتم ویت کنم بس وقت ایده نیکاتم ویتپ شیرین کافی است بولاد آنها شیرین کافی است ده بس ویچرمز ویت کن کیچکی نشو زاکستن ماست دوست لرم از ارتالارم از بلن آنها ویرده وقت ایدن کیب بارلگم ازیگل تاقب چرا علی رسم لگشیم کین بر خط دن کین توی مز بگن پاپت منده نمانگنده نمانگنده کتتا توی قیم بس استولده اوتر قیم بس آنها یاده کیگم هم کیگانم نکین اینکین
biz ishga keldik. Otpuskagacha ishladik teatrda birgalikda. Otpuska bergandan keyin Xorazmga yo'l oldik. Ozgina fursat o'tgandan keyin, unaqa uncha ko'p fursat o'tmadi. Ozgina fursat o'tgandan keyin otpuskaga chiqib ketdik. O'sha yoz oyi 25-iyun 85-yilda to'yimiz bo'lgan, Zagsdan o'tgan bo'lsak, 2-iyulda to'yimiz bo'lgan. Orada ozgina fursatdan keyin Xorazmga ketdik. Poyezdda, poyezdlarda kelin-kuyov bo'lib, yana chiroyli oppoq ko'ynakda tushganman. Xorazmda ham. Shunaqaga to'g'ri kelib qolganda, u yoqda ham chiroyli to'ylar qilib, bir oy otpuskalarni o'tkazib shu qaynatamni xizmatlarini qilib, Xorazmlarda kelin bo'lib, mana Xudoga shukr, qarangki 85-yil 36 yil bo'lib qoptimi? Voy, qismasin. Shu salkam 40 yil bo'lib qopti, Xudo xolasa. Ilohim baxtingiz hamisha butun bo'lsin. Ustoz, mana ko'p sizlarning ijodingizni kuzatgan paytimizda juda ham ko'plab insonlar gapirishadi, qolaversa hamkasblar ham aynan san'atdagi eng namunali, ibratli oilalardan birisizlar. Ilohim ko'z tegmasin. Bilamiz, har bir o'zbek ayoli uchun san'at yo'li juda ham mashaqqatli, juda ham qiyin. Bu yerda ham oila, ham qaynona qaynota xizmati, ham turmush o'rtoq, ham farzandlar, ham qolaversa mashaqqatli san'at sohamiz. Nimaga aynan farzandingiz, ya'ni qiz farzandingiz san'at yo'lini tanlaganda qarshilik ko'rsatmadingiz? Voy. Bilasiz, bir qiyinchiliksiz bo'lmaydi-ku, bilasiz, boshingiz o'tgan. Albatta, albatta. Hozir o'sha hayot pillapoyalaridan qanday o'tgan ekanman, qanday ulgurgan ekanman hammasiga deb bir xilda o'ylanib qolasan-ku. O'zingni o'ylaring bo'ladi. Yolg'iz o'zing qolsang, keyin men bir xilda mana kuz oylarida daraxtni barglari tushganda shiqir-shiqir ovozlari keladi. Sal chivalab yomg'ir yog'ib turganda o'zing bitta o'ylanib ketganingda ko'zingni oldidan o'tadi-da hamma narsa. Men Dildora qizimni san'atga kirishini to'g'ri xohlamaganman. Qaysi tomondan? Hozir o'zingiz aytganidek shu ayol, san'atkor ayolga qiyin-ku degan. Albatta qiyin, men bunga qo'shilaman. Lekin eplaydigan odam eplab ketadi. Albatta. Ikkala tomoni ham. Qiyin, mas'uliyati katta, lekin eplash kerak. Harakat qilish kerak. Biz shu yo'lni tanladik-ku. Shu qiyin yo'lni tanladik. Unga yo'l topish kerak. Eri ko'ngliga yo'l, farzandi ko'ngli. Xullas hammasiga ulgurishga o'zida kuch, haligi matonat deydimi, bir kuch topish kerak-da. Dildorani men shu o'zimga o'xshab musiqali teatrda aktyor bo'lishini xohlamaganman. Aktrisa bo'lishini xohlamaganman. Chunki o'zim boshimdan o'tkazganligim uchun qiyin. Bu ham qiynaladimi? Xo'p, menga o'xshagan, Sashaga o'xshagan bir-birini tushunadigan bitta sohada inson uchrarmikin bunga? Turmush o'rtoq deb uyog'ini, uzog'ini o'ylaganman-da. Lekin agar jurnalistika sohasida san'atshunosini, teatrshunosini shu sharhlab, san'atkorlarni yoritib, bir qandaydir haligi o'zini ishini ustasi jurnalist bo'lsa, buni xohlaganman. Boshqacha nimasida, boshqa pog'onasida, boshqa pog'onasida, boshqacharoq liniyasida xohlaganman men. Adasiga ham aytganman. Keyin yo'q, shu baribir ikkala farzandimiz ham teatrda katta bo'lishdi yoshligidan, bog'cha paytidan. Teatrda u yoqdan kirib, bu yoqdan chiqqan. Hamma ariya duetlarimni bilardi Dildora. Juda mehri baland edi musiqali teatrga, juda ham mehri baland edi. Agar men o'ylayman, buni o'sha musiqali teatr fakultetiga berganimizda albatta eplab ketardi. Men ishonardim. Qo'ng'iroqdek ovozi bor. Hozir ham havasim keladi. Lekin ana shu qo'ng'iroqdek ovozini hozir kadr ortida dublyajlasiz, dublyaj sohasida faoliyat yuritib, ishlatib kelyapti. Aytaman, bir xilda aytamanki, sal ozgina afsus, bir armondek eh deyman. Yo'l bersam ham bo'lar ekan. Balkim bu ham bosh qahramonlarni o'ynab, chiroyli yutuqlarga erisharmidi deyman-da. Yo'q, Alloh o'zingga shukr. Mayli. Hozir ham yomonmas, Xudoga shukr. Mana
دوبلاژ ده فعالیت کرده یابد، باشلوچیلی قلاده یومان ماس یخشه. حقیقتاً من دلدار پام حاضر دوبلاژ ساخته جدیم ایلگر لب کت کلا، بارچه ماس خواست کلامس، ایلهام کوستی ماسن. خوب مایل قزینگیز نه سنت ساخته که کرپ کلشیگه قشلی قلم گنینگیز. حالی ورسه باشکه یونالش نتالش ده قشلی کورسات مگنینگیز نه ایتینگیز. اینن اولینگیز براسیده چیم؟ اولینگیز ده کندی؟ اونا سبب ده ولینگیز. دیار بیک بلاسم دیار بیک اکتیورلیک ساخته نه اویل مگیان اونچه او یاشلیگی ده افتا دیزاینر دیزاینر بولم من دیگه بر گپ تابد من افتا دیزاینر بولم من خوشم بودم اتیم وای دادم اختراع لقل بر ماشینالان رسم لانه چیز ماشینالان یغب یاشلیگی ده بولاد که کین یاشلیگی ده بر چطورت مدت اتالر سوز اقلین که از دیگه کورساتوگه شه بالالر کیچکی نیاش دیگه بالالر کیه بگن بزد استادم نیست من یه نبود استادم تلویزیون ساخته شلگن مرباس مرزحمیده استادم نیست بارلا شو استادم نیست دیار بیکر رول بیار بقال دل کیچکی نیاشه بالالر اوی نی دیگه آن رول آبار دیک اورگات دیک بل می من منشل تاثیر بودم کیچکی نیاشه رول اوی نگیانه تو کسی سرپ دبیترده مکتب نه من دب درستن من اکتور بولم من استرادا سر کالج شونی مسیج کردم کالج گه کردم من بس سه شکیز منن حیران بود کالدیک یه اوپایت که چه اون ده بر معنی منالوگو مکوریلر یا بر معنی ماشو شیر مکوری بیریلر یا معنی اتیوت مکوری بیریلر اونا که گیاه سوز بوم میگن او ایچیدن اولاب یورگنه کن بزگه اقشه بیتر ده من اکتور بولم من ده آیه اکتور بولم من ایه شاشمی تو سن اکتور بوسین قابلیت این قنق سنه و اقتدار این قنق بر تیشره ایلیک بولدگان بوسین آبار ایلیک اقشه بارگن کرگن یو کین زالمز ده تکه ترغز والدی ده دادست سوال بیرده من سوال بیرب شیرلاره آنالوگلانه تیاله سیزلر خیرت ده سیزلر بس خیرت ده کین قرادیک یا بومیدیگم من اکتور بولم من قد تختر والده بزم کین نمه قلسی اینده قزقن انقاسی گه ارگت دیک ادستش لده من ازنه ارگتم یا اوزده انچه منچه قزقش پیدا بولیب یورگیده جده بر اکتورلیکه نمه سبارکن منه کولیشگه کریب کتده کین بلستم من اسمنا دیار بیکویگم بوده دیار یورت ریسپولیکه اون دیم اون دیه دو اوزم چه بر حیال لگه بیارلپ اویلنگم من ده دیپلمات لانه کوتارب گالستو لان تو اخو قرار کستم شم لرده بر جرایلی اداره لرده بر کاته نفوذلی جای لرده اشلسه اغلم منش نخه ساخه منش نخه کسب دیون آلتر سیگمنه دو اویلنگم ما اوش بیته لیکن اغلم دیام سنت کشلی لقب بیته دلداریم سنت ایچده خراب ترفسی که عائله‌ای بیگجانب لر سنت کرده عائله سبول دی قال دی ایلهام بر دوام بسن بسلاله کوستیگ مسن ولبته میانم که خبر آتانه فرزند رای گفت بر قرش کرد چونکی مین رای نقای ترب اونو بکنیز بلن باشکه ساخانه آب که چی ممکن لیکن او ساخه گه کنگل کوی مسا او یرده هیچ خچان کوکر میده اون میده اوز میده قیصر منده قولب قوت لب او یاقه گه توغره یونالترش کرسدتلسه مینم چه یقار یقار چوکلرنی ایگرلشه توغره من اویلی منده اگر اتا آنه من شو فرزندنه توغره کسب به یونالترش بو جده اهمیتلیده جده مخم شه یاشلیگیدن توغره یاشلیده هر خل نسی که قزقه ده کولیجنه بیترده اینستیتوت که کرده بیترده اوقده اولانه تنمه یو ده حاضر شو صنعت ایجاد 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 جهانگیر ارتاق بلن من شو صنعت که کرگنگه من اتمن دیمه توغره یول تلگنه کن بزم قرشلی قمستان توغره قیگنه کن بزدیم حاضر خداگا شکر قلمه آمدنه بیرسن فرزند لرنده عمومن یاش لرنه آمدنه بیرسن انشاءالله خالی گرسه خاضر که پایده سنت ده اینان یاش لرگه امکانیت لر جده هم کب کب لب اشکلر آچه لیبت و قنچ ایجاد قلسید قنچ میخنند قلسید مینم چه خدا خالصه شون که سمرسنه کارمز
Mehribon, hozirgi teatr bilan oldingi teatrning farqi nimada deb o'ylaysiz? Hozirgi teatrda baribir kemtik joylari juda ham ko'p, kamchiliklari menimcha ko'p bo'lsa kerak. Baribir ustoz sifatida oldingi teatr bilan hozirgi teatrni hayotini ozgina bo'lsa ham farqlab bering, aytib o'ting. Nimalar sizni qalbingizni tirnaydi? Nimalar sizni xafa qiladi? Men endi juda bir farqini sharhlab bersam, juda bir haligi balkim o'zim mahmadonalikka yo'yarman, o'zimcha o'ylaymanda, lekin baribir farq katta. Buni istaymizmi, istamaymizmi, buni tan olishimiz kerak. Hozir mana yoshlarimizga hamma imkoniyatlar bor. Hamma sharoitlar bor. Ana o'qi, izlan, ovozing ustida ishla. Ha, rollarni o'yna. Hozir mana teatrimizda necha yillardan beri faqat yoshlarimiz uchun spektakllar olinyapti. Biz kattalar sal bo'shab qoldik. Qandaydir tanaffus bo'lib qoldi. Ha. Deymanki, meni kirib kelgan paytimda o'sha 82-yil kirib kelgan bo'lsam, muhit boshqacha edi. Bilasizmi? Men bu mana yoshlarimizni bir anaqa ayblamoqchi emasman. Bundan mustasnoman umuman. Hozir yoshlarimiz bizdan-da juda harakatchan. Ular mana bu shoula qilishganmi? Biz tushunmaydigan narsalarda biz tushunmay qolamiz, hayratlanib qolamiz. Lekin bizning davrimizdagi o'sha millilik qadriyatlarimizga boshqacha nazar bilan qarash, yo'qotmaslik, ustoz-shogird an'analari. Hozir o'zimcha aytaman-da, balkim biz kattalarda ham ozgina haligi xatoliklar, ayib bormi deyman-da. Biz ham mana teatrga kelib ishlab turib, ishimiz tugadimi, mana qo'lidan yetaylab qani yur bu yoqqa. Mana bu ashulani ishlaymiz deb vaqt topa olmayapmizmi? Lekin ularga kerak-ku shu narsa. Ustoz, mana shu ashullarni ko'rib bering, siz o'ynagansiz. Yoki bo'lmasa shu joyida qiynalyapman deb ular bizga kelish kerak, yopishish kerak edi. Biz vaholanki yopishganmiz. O'sha paytda men eslayman, bitta marojnini yeb kelib, qornim ochmi, to'qmi, jaranglatib ashullarni aytib, rolimni o'ynab, qoyil maqom qilib uyimizga ketardik. Men qornim och, to'qligiga ham qaramasdim. Faqat xayolim spektaklda, faqat xayolim aryalarimda, faqat xayolim teatrda bo'lgan. Bilasizmi? O'sha paytlar menga agar kimdir menga savol bersa, teatrni ustun qo'yasizmi, oilani ustun qo'yasizmi? Men o'sha paytda teatr, teatr, teatr deganman. Bildingizmi? Nimaga? Ishim, rollarim. Chunki men boshqa sayyoralarda uchib yurganman. O'sha qiyofalar, o'sha Layli, o'sha haligi Shirin, o'sha Zuhralar bilan yurganman. Lekin oilamni tashab qo'ymaganman. Ko'proq mehrimni berganman demoqchiman-da. Chunki turmush o'rtog'ingiz ham yoningizda bo'lganlar-da, shunga bo'lsa kerak. Ko'p bo'lganda, ha, shunisi bor. Ana shuni aytmoqchi edim. Endi bilasizmi, men eslayman, men shu spektaklda tepada kiyinardim. Yugurib tushib kelganimda, haligi ulgurmay qolganimda vaqtimga chiqishimga Baxtiyor aka ustozim, nima bo'ldi jonishga, mehrishga nima bo'ldi deganlarda, nima ulgurmay qoldim, uzr desam, o'sha zahot yo meni birinchi pastdagi, birinchi etajdagi 12-chi xonaga, pardoz xonaga xalq artistlari xizmat ko'rsatgan ustoz san'atkorlarni oldiga olib kirib qo'yganlar meni. Nima uchun? Ulgurasan mashatdan chiqib. Mashatdan kiyinib chiqishga ulgurasan deb. Endi men yosh qizman, teatrga yangi kelganman. Ozgina tepada kiyinib nima qilib yurdimda, endi qarang, meni shunday darg'alani ichiga olib kirib qo'yganlarda. Mana o'shalar bilan til topishib, ustoz shogird bo'lib, ona boladek bo'lib ketganman men. Juda ham. Hammalarini yaxshi ko'rganman. Hozir ham yaxshi ko'raman. O'tganlarini Alloh rahmat qilsin. O'sha paytda bilasizmi? Faqat sahnani o'ylagan ekanman, o'ylab qarasam. Hech kim bilan ishim bo'lmagan ekan. Faqat ustozlar, rol o'rganish, teatr uy, teatr uy. Hatto kinolarga ham borishga vaqtim bo'lmagan, taklif qilishganda, rollar berishganda. Teatrda meni nimam mas'uliyatim katta bo'lgan juda ham.
o'sha paytdagi hozir uzr gapingizni oldim mana kinolarga borishga vaqtim bo'lmagan deyapsiz. Lekin hozirgi kunga kelib ozgina bo'lsa ham achinish hissi sizda paydo bo'lmayaptimi? O'sha paytda borvasam bo'lar ekan, mana bu kinolarda tushvasam bo'lar ekan degan narsa bir ichingizdan o'tmaganmi? Yo'q, yo'q. Unaqa bo'lmagan. Chunki men o'zi birinchi o'sha boshida xayolimdan ko'tarilibdi, men Toshkentga qo'shiqchi bo'laman deb kelganman. Konservatoriyaga kiraman deb kelganman. Konservatoriyada qaysidir bir asbobni chalish kerak, bilish kerak deyishganda qo'rqib qolganman. Men bilmayman-ku. Doira chalishni ham, usul berishni ham bilmasam deb, keyin baribir aktyor bo'laman deb shu Farog'at ayamizni nima qilib qidirib kelib mana aktyorlik sohasiga kirib ketganman. Bundan hech ham afsuslanmayman. Chunki men baribir qo'shiqchi bo'lmasam ham musiqali teatrda ishlayman-ku. Ariyalar jonim dilim kuylayman. Ustoz, nima deb o'ylaysiz? Hozir endi ssenariydan tashqari hozir bir savol paydo bo'ldi menda. Chunki ko'p ustozlarimiz bilan, umuman ko'p ijodkorlar bilan muloqotda bo'lganimizda ochig'ini aytsam, yoshlarning davri haqiqatan ham buni tan olisham har kimga emas. Hozir sizdan eshityapman bu gapni, juda ham xursand bo'ldim. Shaxsan katta rahmat. Balki yoshlar hozir qandaydir cho'chib qolishgandir, nima deb o'ylaysiz? Ustoz yoniga borsam, yo baribir vaqt ajratmaydilar, yoki yo'q deb ko'ksimdan itarishlari mumkin, yoki ozgina qo'pol gapirib qolsalar, ko'nglim qolib ketadi, keyin umuman san'atdan ham ketkilarim kelib qoladi degan bir kemtigi bor yoshlarimiz yurgandir balki. Nima deb o'ylaysiz? Bo'lishi mumkin. Men ham shu katta rollarimni xorda ishlab o'ynaganman. O'sha Layla rolini o'ynaganimda xorda 2 yil ishlab berish kerak. Ishlab, keyin sekin-sekin rollarga nima qilasiz? Xorda ishlaganman. Rosa yaxshi ko'rardim xorda. Pastda yamada orkestr yamasi bor. O'sha yerda xor aytishni yaxshi ko'rardim juda ham. Xor aytib chiqib yana rolim o'ynab ketardim. Yana pastga tushib yana aytardim. Ana shunaqa nima qilganman-da. Unaqa haligi bitta ikkita rolni o'ynab kibrga berilib, men rol o'ynadim, men bosh qahramonni o'ynadim. Unaqa mensimaslik qilmaslik kerak-da. Sen shu teatrni a'zosisan, xodimisan. Oila a'zosisan. Senga qanday ishni buyurdimi qilish kerak. Demoqchimanki, manmanlik deydimi, yolg'iz Allohga. U biz men undoqman, men mundoqman deb kelgan yoshlarni nazarga ilmay, yo mensimay, voy bu ovozi bo'lmas ekan, voy bu loyiq emas ekan desangiz, bu dilga tegadi. Ham bo'lmay ketadi, bilasizmi? Yo, juda ham, juda ham. Rostdan ham. Yo, bu juda ham yaxshi, yaxshi gap emas bu. Qalbiga yo'l topish kerak. Ustoz qalbiga yo'l topish kerak. Ustoz tanlamaydi shogirdni. Shogird tanlaydi ustozni. Men shularni ustoz deb bildim. Menga o'rgating deb qo'lingizdan mahkam ushlasa, siz ham mahkam ishlaysiz-da, qani yur bolam o'rgataman deb nima qiladi. Men bir kuni shu hozir sizni savolingizdan esimga tushdi, yana haligi o'ylaysan-da miyanga kelib qoladi. Bir gap Ulfat opamiz bor, Mashkur opam borlar, o'zlari prokuror bo'lib ishlaganlar, juda ziyoli, juda men kulardim, juda notiq. Agar siz yurist bo'lmaganingizda jurnalist bo'lardingiz, san'atkor bo'lardingiz deb kulardim-da. Shu opamiz bir kuni teatrga qayergadir ketishimiz kerak, vahiyroq kelib qoldilar. Vahiyroq kelib qoldilar-da, xonamga taklif qildim. Pardasxonada ozini gaplashtiruvdik. Tepada eshitilib turadi. Konsertmeyster bilan ashula o'rganayotgan yoshlarimiz. Ashula o'rganyapti. Men o'ynagan rol o'sha nima? Keyin eshitib turdim-da, quloqim chachab ketdi. Nima bo'lib ketdim? Keyin Mashhur opajon dedim. 5 minutga shatta o'tirib turing. Shunday hozir noto'g'ri aytishyapti, shuni shunday to'g'rilab chiqay dedim. Voy. Miyamga kelib qoldi. Etdim, buni hozir to'g'rilamasam dedim. Mana shu bo'yicha ketadi, shu miyasida qoladi shu ohang dedim-da, nola dedim. 5 minut hozir dedim, opa dedim. Yugurgilab tepaga hasrab chiqib ketdim-da. Chiqsam, bir qizimiz aytayotgan ekan. Etdim, qizim dedim. Men pastda eshitib qoldim. Ozgina noto'g'ri ketyapsan. Bizga mana bunday o'rgatishgan. Shu qolish kerak, bu an'ana bu. Bu o'zgarmaydi bu. Bu qanaqa nimalarimiz yozishgan bu, to'g'ri yozib qo'ygan, to'g'ri aytishing kerak deb nolasini o'rgatib chiqib ketdim. Voy baraka. Mashhur opam pastda, voy mehri. Ajoyib sizda aytdim, opajon dedim. Bu bizni vazifamiz dedim. Ham qarz, ham farz biz yoshlarga o'rgatishimiz kerak dedim. Ilohim sizdagi ustozlarimiz ko'paysin. Umringiz uzoq bo'lsin ustoz. Sog' bo'ling. Oyjon, Xolmurodjon qani? Sizlarda mehr oqibat qolmabdi.
Bu Xolmurodjon bo'lmay, nima qo'shnini o'g'limi? A? Tavba. Oyjon, nahotki shu gap ketdi erkak meni o'g'lim bo'lsa. Voy o'lmasa, dadasiga ikkita keladi-ku. Yana ovqatingman. Xo'p bo'lam, hozir, hozir. Hey, kelin. Ya tavba. Nima? Odam ko'rmaganmisan? Bolamı qorni och. A biror yegilik olib kelsang bo'lmaydimi? He tavba. Voy. Voy. Voyjon, uzr, uzr. Hozir, hozir olib chiqaman. Yaxshi o'tiringlar, hozir. Ol bolam, ovqati kelguncha mana bulardan olib turgin. Ol, olaver, olaver. Mehrapa, agarda bordi-yu, falak gardishi bilan sizni ortga qaytarsa-yu. Siz kichkina mehriga nima degan bo'lardingiz? Shunday bir imkoniyat bo'lsa agar sizda. Men o'zi bitta qizmanda. Ukalarim bor. Qizlardan bittasi. Ikkita ukam bor. Namanganda o'sha Pop shahrida mana onaizorim, onajonim borlar. 83 ga kiryaptilar. Umrlari uzoq bo'lsin. Shu bitta ichimdagi bir nima bitta qiz bo'lib peshona taqdir bo'lib Toshkentga kelib qolganimda shu onam yolg'izlar bitta qiz bo'lib onamni yonlariga tez-tez bora olmaganim, sog'inganlarida yonlarida bo'la olmaganim, ish taqozosi bilan, kasbim taqozosi bilan o'sha narsani o'ylab qolamanda ichim qiynaladi ozgina. Teatrga olib kelgan bo'lardi. Chunki teatrni juda ham yaxshi ko'raman. Teatrda orkestrni yaxshi ko'raman. Ustozlarimni yaxshi ko'raman. O'tganlarini juda ko'p eslayman. Qur'on tilovatlarini juda eslayman. Kichkina mehriga san'at yo'lini mashaqqatli bo'lsa ham, qiyin bo'lsa ham tanlagin, taqdiringa rozi bo'lgin. Xudo seni peshoningga, taqdiringga shu san'at degan nimani yozgan, seni qalbingga. Buni hammaga ham berolmaydi Alloh. Senga shu san'at degan nimani ulug' kasb, aktyorlik kasbini seni yuragingga jo qildi. Shu qo'shiq aytishni Alloh senga beribdi. Mayli, qiyin bo'lsa ham shu yo'lingdan qaytmagin. Mehrijon, teatrga xiyonat qilmagin hech qachon. Hammani yaxshi ko'rgin, faqat yaxshilik qilgin degan bo'lardi. Hayotni sevgin degan bo'lardi. Sabrli, shukrli bo'lgin. Mehnatdan qochmagin. Agar sen yaxshi inson bo'lsang, faqat yaxshi insonlar ro'paringdan chiqadi. Yaxshi insonlar bag'rini ochib, qo'llaringdan tutadi. Ustozlaringni hurmatini qilsang, chunki ustoz otangdek ulug' bo'ladi. Ular seni ko'klarga ko'taradi. Har doim xalq xizmatida bo'lgin degan bo'lardi. Kichkina mehriga aytiladigan gaplaringiz juda ham bisyor ekan va kichkina mehrini juda ham sog'inibsiz. Juda ham sog'indim. Mana salkam 40 yil san'atda xizmat qilib kelayotgan bo'lsam, ozmi ko'pmi muxlislar ortkizgan bo'lsam, meni Mehri Bekjonova qilgan mana shu xalqimiz, muxlislarimiz, tomoshabinlarimiz. Men istardimki, ilohim xalqimizni iloyim xonadonlarida yaxshi kunlari ko'p bo'lsin. Yurtimizga ko'z tegmasin. Musaffo osmonimizga ko'z tegmasin. Iloyim har bir oila, har bir inson baxtli yashasin, omadli bo'lsin, sog'-salomat bo'lsin. Ilohim farzandlarini kamolini ko'rsin. Ular har doim san'atga oshufta bo'lsin. Teatrimizga kelsin. Spektakllarimizni ko'rsin, o'zlariga ma'naviy ozuqalar olsin. Men shuni tarafdoriman. Chunki
mehnatsiz turmush o'g'irlikdir, san'atsiz turmush vahshiylikdir deyishadi. Shuning uchun san'atni yaxshi ko'rgan inson hech qachon undan yomonlik chiqmaydi. Teatrimizga kelishsin, qo'shni teatrlarga borsin. Ilohim, mana shu yurtimizni bayramlarida, katta-katta tadbirlarda xizmat qilish biz san'atkorlarga nasib qilsin.